Hammaga assalomu alaykum, hurmatli YouTube chorva ishqibozlari, buqa ishqibozlari. Mana bugun biz Farg'ona viloyati Uchko'prik tumani Quchoqoy mahallasiga kelganmiz. Akalar, sotiladigan zotli buqalarni narxlarini qo'ldan kelgancha yoritib beramiz. Kanalimiz rivoji uchun bir donadan like tugmasini bosib, подписаться tugmasini bosish esdan chiqmasin, hurmatli aka-ukalar. Akalar, mana biz o'sha o'ptimcha arzoncha Abdulaziz xonadoniga kelganmiz. Sotiladigan 4 bosh. 2 bosh avlikol, 1 bosh semental, 1 bosh angus buqalar bor ekan. Shularni narxlarini qo'ldan kelgancha arzonlatib chiqarishga harakat qilamiz. Salom. Hormang. Alaykum Abdulla assalom. Aka, obunachilarga salom. Laykni bossinlar to'lka. To'rt bosh o'ta chempionlari keldi. Bo'ldi, Abdulaziz. Ikkita avlikol, bitta semental, bitta angus buqa. Narxlari bomba bo'ladimi? Narxlarni sindirib yuboramiz, xudo xohlasa, qo'ldan kelgancha. Bo'ldi. Qaysi birini? Mana bo'ylar, so'm Abdulla aka. Qani bo'ylarini o'lchaychi. Bu 5 olaversin. Abdulla aka. Bu 5 ekan ha bo'ylari, olib chiqavering. Ko'k tumshuq. Kichkinagina shoxchasi bor ekan mana. Narisida yo'q. Korobkalariga baho berib qo'yasizlar, akalar. Toza avlikol. Bo'ylari Ko'k 1.5 tumshuq. Santimetr aka, ukalar. Biri 7 chiqdi, biri 5 olaversin. 1.5 kalaversin ha. Mana akalar, orqadan ko'rinishi. Sotib yuboringchi. Avlikol. Narxini aytaman, narxini buni. Narxida gap, Abdulaziz, endi nechi pul deymiz buni? Kam bor. 16 million 500 ming so'm kami bor. Kami bor. Biz obunachilarga nechi pul qilib berasiz endi? 16 ga ketaveradi. Qo'shmasin. 16 demang, 15 beramiz. 15 emas. 15 ga ketaverdimi, Abdulaziz? 16 ga eriga o'tib beraman o'zim. 15,5 million. Nima dedingiz? 15,5 ga bo'pti, vodiy bo'ylab borib beraman o'zim. Baraka, barakasini bersin ha. Toza Endi- avlikol. Ikkinchisini olib chiqaveringchi. Xo'p, Abdulaziz, bo'ylari 1.10 ekan buni. Bo'ylari 1.10 ga olaversa, Abdulla aka. Mana Yebish korobkalari. Sog'ligiga bir hafta kafolatini beramiz. Лечения lar nima bo'lgan buni? Лечения lari qilingan. Behijolat Yana borib tarafdan. uyiga bir qator qilib qo'yaveradi. Albin malbin. Qani yetalab yuboringchi. Oyoq qo'li butun. Ha, joning sog' bo'lgur. Buni Arqa puli nechi keyin pul, Abdulaziz, endi? Bu 16,5 kam bor, Abdulla aka. Ketdi 15,5. 16 ga. 15,5. 15,5 emas. Qo'shsin ketdi. Ikkovini olaman desa 31 ga ketsin. Abdulla aka. Baraka. Laykni bossin. Laykni bosib qo'yaverasizlar, aka ukalar. Qani akalar, navbatdagi buqamiz. Simental, Abdulla aka. Simental. Bo'ylari 1.15. O'lchadingizmi buni? O'lchab ham beraveramiz. Mana akalar, Qondilarni qarang uni. Korobkalari nima deyapti, aka ukalar, korobkalari. Qani Orqangga faqat yetalab yuboringchi. Orqangga endi tushdida bu. Yeyishlari qanaqa ekan buni? Qonini ko'ryapsiz, Abdulla aka. Bizda 1-2 kun uyda turadi, keyin sinovdan o'tkazib chiqaramiz. Simental. Buni nechi pul deymiz endi pulini? 17,5 kam bor. 17 million 500 ming kami bor. Kami bor. Biz obunachilarga nechi pul qilib berasiz endi? 17 ga ketdi. O'smasin, 17 million bersa olib borib beraman. Oddiy 17 bo'ylab. Nasi, Abdulaziz, Dastakkasi bor. 16,5 beramiz. 16,5 ga, Abdulla aka, jicha to'g'ri kelmay qoladi. To'g'ri kelgizasiz endi. Nima deysiz? 16 million 500 ming so'm. Yo'q, Baraka topsinmi? Yo'q, bo'laman-da. 17 ga ketdi, yomon yetmadimmi? Xayr qilib bering 16. Xayri bo'ladi, yo'q. Telefon qilsa kelishtirib berasiz. Kelishamiz, ha. Barakasini bersin. Akalar, nima deyapti mana yurishlari? Gazlari juda uzun bo'lsa ekan, akalar, mana. Mana. Simental so'ragan obunachilarga, aka ukalar. Kommentariyada o'z fikrlaringni qoldirib ketasizlar, akalar. Biz hamma kommentariyani o'qib chiqamiz. Navbatdagisi Angus. Naviydan olib bering, uncha ko'ndimayapti-da bu orqangga Yo'q, tushdi. gazlarni olib berdim mana. O'lchab qo'ying bo'yini. Mana shuni bo'yini bitta o'lchab qo'yak. Metr bormi? So'ng aka. Abdulla aka, Abdulla mana bo'ylar simentalimizni. Ha. Akalar, bu 14 ekan. 1.15 dedik, 1 sent, 2 sent. 1 sent u razница qilmaydi. Bunisini ham 1.15 ga olaversin. Bunisini ham 1.15 ga olaverasizlar, akalar. Bunisi Angus. Toza Abeldan Angus Mana deganlar. aka ukalar, bellari. Qani yetalangchi? Joning sog'. Orqangga tushdida bu. Yetalab yuboringchi. Mana. Aka ukalar nima deyapti Angus? Kommentariyada fikrlarni qoldirib ketasizlar. Abdulaziz, nechi pul endi buni puli? Pulini hali osmondagi gapni gapiramiz. 20 million kam bor. Yengil eti. 19 ga ketaveramiz. 19,5 ga ketdi Abdulla aka. 19 million so'm. Mayda chudasi yo'q. Qo'shsin ketdi. Telefon qilishsa o'zlari bilan 19,5 dan ayirib bor, 19 ga qo'shadi ketadi. Barakasini bersin. Mana akalar Angus. Nima deyapti akalar Angus? Yetalab yuboringchi. Oyoq qo'li butun. Yeb icharlar ishonarlar. Yeb ich soliga bir hafta. Лечения larchi? Лечения larni endi bir qator qilib qo'yilgan, yana qilib qo'yaveradi bor. Olib borib o'zlari ko'rsatib, ha? Mhm. Bo'ldi. Olib kiraverinchi buni ham. Xo'p, bo'lmasa Abdulaziz Abdulla aka, qo'y qo'yisi yo'q, bomba qilib yuboraymi bitta. To'ralasini bitta olaman O'zi degan 68 million chiqdi, endi hisoblasak. 68 million. 67 million beradi, Samarqandgacha olib borib beraman, Nufta arqani bilan. Uyda qabul qilib oladi. Bo'laveradi. Yo'q. Iloyim olganga, sotganga Alloh baraka bersin. Bor baraka. Akalar, video yoqqan bo'lsa, bir donadan like bosib, kommentariyada otangga rahmat deb yozib qo'yasizlar akalar. Yetkazgan vaqtlaringga rozi bo'lasizlar.